Hozir esa sizlarga bitta xushxabar aytaman. 3ta bolani tekinga olamiz. Azon kursimizga mutlaqo tekinga o'rgatamiz 3ta kishini. Shartlari juda ham oddiy. Hozirgi soat 9 gacha bo'lgan savdo 52.400 rubllik savdo bo'ldi. Turkiya bo'yicha e'lonimiz ko'pchilik kommentariyada kutgandi. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Muhammad Ali. Sof Akademiyani Peterdagi ofisi ochildi va nihoyat juda ko'pchilik kutgan Peterdagi ofisimiz telefon nomerlar, Telegramlarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Hozir esa shoshilinch video olamiz. Yarim soatdan keyin bizning Peterdagi birinchi guruhimiz kelishadi. Undan keyin yana bitta guruh bor. Hozir esa sizlarga bir xushxabar aytaman. Peterda ham, Moskvada ham va onlayn ham o'qimoqchi bo'lganlarga 3ta bolani tekinga olamiz. Azon kursimizga mutlaqo tekinga o'rgatamiz 3ta kishini. Shartlari juda ham oddiy. Mana shu kanalga obuna bo'lish kerak. Kommentariyasida men o'yindaman deb qatnashib yozib qo'yish kerak yoki любой bitta yaxshi kommentariy yozib qo'yasiz kommentariyasiga va ana shu kommentariyingizni bizga Telegramga screenshot qilib tashlab qo'yasizda men o'yindaman deb yozib qo'ysangiz bo'ldi. Olam Guliston va mana shu kommentariyaga, shu videolarimizga kommentiga zo'r-zo'r yozgan odamlar ichidan random programmasi orqali 3ta g'olibni aniqlab olamiz. Moskva shahrida bo'lsa Moskvada, Peterda bo'lsa Peterda va uzoq shaharda boshqa davlatda bo'lsa onlaynda qilib turib mutlaqo tekinga kursimizni, azon kursini, oyiga millionlab topish mumkin bo'lgan biznesni tekinga o'rgatib qo'yamiz. Bemol o'zingizning omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin va hozir esa Peterdagi gruppalarimizdan ozgina video ochib bo'ladi. Undan keyin men anchadan beri sizlarga ko'rsataman deb turgan savdolarimni ko'rsatib ketaman. Turkiya bo'yicha e'lonimiz ko'pchilik kommentariyada kutgandi va bizga qo'shilgan odamlarning ba'zilarining sal bo'lsa ham umidlari bor Turkiyaga ketishda. Biz hozir Peterni tugatyapmiz, lekin Peter boshladik, Moskvani tugatib bo'ldik. Masalan, Turkiya bo'yicha qanaqa bo'lish bo'ladi? Moskvadan bitta odam bo'lamiz, Sankt-Peterburgdan bitta odam bo'lamiz va onlaynda o'qiyotgan odamlardan bitta odam bo'lamiz. Mana shuni o'qisak, menimcha adolatli bo'lsa kerak. Anchadan bir bo'lgan savdolarni ko'rsatmagandim. Hozir savdolarni ko'rsataman sizlarga. Demak, mana bu akkaunt hozirgacha soat 9 gacha bo'lgan savdo 52.400 rubllik savdo bo'ldi. Bu yerda hozir asosan mana kurtkalarim sotilyapti. 4 kun oldin Telegram gruppada maqtangandim, xabaringiz bo'lsa, bir kunda 87 ming rubllik savdo bo'lgandi. Juda ham xursand bo'lganmiz va oxirgi paytlarda kurtkani savdosi juda ham ko'tarilib qoldi, chunki ancha bo'ldi qo'yganimga 2 oy davomida kurtka bilan savdo qilyapgan bo'lsam, odzuflari ko'paydi, odamlarning otsenkalari ko'paydi va shuni hisobidan hozir o'zi kartochkam tepada yuribdi. Mana tovarlarim ancha reytingga ko'tarilib qoldi, shuning uchun kundan kunga savdolar kuchayib boryapti va xudo xohlasa bu savdolar yana ham davom etadi va foydan tagida qolyapmiz sekin-sekin. Mehnatlarni qilingan mehnatlar natijasi hozir bilinishni boshladi, xudo xohlasa hammasi zo'r. So'raganlar uchun zimli kurtkalar Adidaslar, Nike'lar, mana bu qorasi, oqi, xaki svetlari va Nike'ni mana bu sadovatdan olib kelgan nimalari mana shular savdosi juda ham kuchayib ketyapgan. Va kundan kunga yaxshi bo'lib boryapti. Ba'zi tovarlarimizni sadovatdan topolmay ham qolyapmiz. Iloji boricha qidiryapmiz. Savdosi zo'r bo'lib turgan holatda kurtkalarni 4ta pozitsiyani chiqazorishga majbur bo'ldim, chunki sadovatda u narsani men topolmayman. Agar topsam, lekin savdoyim yaxshi bundan ham zo'r bo'lardi. 2 kun bo'ldi, 4ta pozitsiyani chiqarib tashladim. Iloji yo'q, ba'zida shunaqa bo'ladi. Lekin Xitoydan olib kelgan kurtkalarim hali ham sonlari yetarli va o'shani savdosi juda ham yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa yana bir 2 oy davom etsak buni, kurtkalarim balki undan ettiroq tugab ketar. Ko'ramiz, ungacha mana shu ozgina vaqtimiz bormi, shu vaqtdan foydalanib turib, boshqa tovarlarning savdosini kuchaytirib olishga harakat qilamiz. Yangi tovarlar qo'shish boshlaymiz. Mana bu joyda bir e'tibor bering. Bu yerda Azon mana akkauntimni mana shu bir oyda примерно 1 million rubl savdo qiladigan akkauntimni blok qilib qo'ydi va bir kundan keyin qaytarib berdi. Biz iltimos qilib yozib olganimizda keyin qaytarib berdi. Bu haqida alohida video qilmoqchiman va bo'lajak sellerlar, ya'ni savdogarlar, Azonda savdo qiladigan bo'lsa yoki shu sohaga qiziqqan odamlar uchun yana ham qiziqarliroq ma'lumot bo'lishi uchun bitta alohida video qilib Azon blok qilgani haqida bitta video va uni sabablari, uni qanday qilib qaytarib olganimni
biznesimiz haqida video qilamiz albatta. Qo'llab-quvvatlashda davom eting. Siz ham Ozonda biznes qilib, katta-katta foydalarni olishni xohlasangiz, albatta bizning komandamizga qo'shilishingiz mumkin. 3ta o'rin tekinga olamiz va siz o'zingiz biznesga kuchingiz bilan kirib, haqiqatda zo'r o'rganmoqchi bo'lsangiz, pulli o'quv kurslarimiz ham bor. Albatta qatnashib, Moskvadami, Sankt-Peterburgdami, Rossiyaning bosh shahridami yoki umuman boshqa davlatdami, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, bizning komandamizga qo'shilib, biznesni noldan savdo qiladigan darajada o'rganishingiz va kursni bitirib ketganingizdan keyin ham biz o'zimiz yordamda turamiz, poddashkada turamiz va aloqada turib, men yoki meni boshqa kuratorlarim sizlarga javob berib turadi va savdoga chiqib, yaxshi rezultatga chiqquningizgacha poddashkada bo'lamiz. Xudo xohlasa, biz bu yerga biznesni yorvorish uchun qo'shildik. Mana shu biznesni yorvoradigan shogirdlar kerak bizga. Ozon platformasi, Wildberries, Avito, Kazan Express, Sber Megamarket va Yandex Market. Mana shu 5ta 6ta platformalar hozir zo'r ketyapti. Mana shu joyga biznesmen sifatida qo'shilishingizni tavsiya qilaman.